Do'stlar, maxsus bu videoni Qatardan qilyapman. Education City degan joy bor ekan. Amerikani eng top 6 ta universitetini olib kelibdi bular. Qatar Foundation. Va buni yonida mana kutubxona mutlaqo bepul, kutubxona bepul ekan. Man niyat qildim, sizlarga ham tavsiya qilaman: farzandlarni zo'r o'qitinglar, bolalaringlar yaxshi tilni o'rganib, grant yutib, mana shu yerda o'qisa bo'ladi. O'zim kichkina o'g'lim o'qisa, mana shu yerda o'qisin degan fikr yana manda qat'iy shakllandi. Toshkent viloyatidan Abbos, a? Mirabbos. Mirabbos, nechaga kirdingiz? 18 ga. Aytib bering, qayerda o'qiyapsiz? Qatardagi Carnegie Mellon universitetida biznes administratsiya sohasida. Ha, necha pul to'laysiz, kontrakt to'laysizmi? Yo'q, umuman kontrakt olaman. 320 000 Qatar hukumati to'lab beradi. 320 000 nima, dollarmi? Dollar. 4 yil o'qishingizga 320 4 yil 000. U qanaqa erishdingiz bunaqa yutuqqa, nima? Erishgan universitetga topshirganda shu SAT, shunaqa IELTS topshirib, shu hamma qolgan o'zbek applicantlar kabi portfolioga ishlab, shu harakat qilsa, shu hammasi bo'ladi. Nechaga kirdingiz? 18. 18. Adangiz vazirmi, hokimmi, kim Yo'q, bo'ladi? Adam oddiy o'qituvchi, oyim oddiy hamshira, shu oddiy oiladanman. Oddiy o'qituvchi, oddiy hamshirani farzandi kirib o'qiy oladimi shu yerda? Albatta, o'qib. Nima qilish kerak uning uchun? Harakat qilish kerak, o'qish kerak, doimiy intilish kerak, hech qachon to'xtab qolmaslik kerak. Ha, katta pul, ilmingizga qancha pul sarflagandilar ota onangiz IELTSingizga ham? O'qishimga umuman pul sarflashmagan, shu hammasini o'zim self study qilib, ya'ni shu hammasi imtihonlarga ham o'zim tayyorlanib, shu universitetlarga ham topshirishda shu o'zim hujjatlar o'rganib, internetlardan o'rganib, tekin manbalardan o'rganib topshirganman. Ingliz tilingizga necha pul sarflagansiz? Ingliz tilimga ham umuman sarflamagan, shu o'zim internet tekin-ku, shu internetda. Shunaqa qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, shu izlagan topadi deydi shu. Ana. Internet. Toshkent viloyatini qayerdansiz? Toshkent viloyati, Oqqo'rg'on tumani. Oqqo'rg'on tumanidagi yigit mana shu Qatarni eng, dunyodagi top universitetlarida 320 000 dollar grant yutib o'qiyapti. Nechta o'zbek bolalar o'qiyapti shu yerda? Ha, o'zbek bola 15 ta, 10 ta. 10 ta, 15 ta bolalar o'qiyapti. Bir yilda siz o'qiyotgan universitetda nechta bola o'qiydi? O'zi universitet yiliga 120 tagina o'quvchi oladi. Ha. Bir yilga. Kam studentlar olishadi. Lekin shu universitetga asosan 5000 ta, shundan 3000 ta odam topshiradi, shundan atiga 120 ta oladi. Siz bizani oddiy o'zbek oilalar ko'radida, sizga o'xshagan o'qituvchini, hamshirani farzandlari ko'rsa, kira olamanmi desa, nima tavsiya qilasiz? Mana necha yil oldin tayyorgarlik qilish kerak bunaqa grant yutish? O'zi odatda shu sakkizinchi sinfdan уже kelajagini aniq qilib olish kerak, ya'ni shu qaysi sohada o'qiydi, qaysi sohada ishlaydi, shuni aniq qilib olib, уже sakkizinchi sinfdan boshlash kerak, shu ingliz tilini o'rganishdan boshlab или boshqa tillarni o'rganishdan boshlab, keyin shu 9da, 10-sinfda shu baholar ustida ishlab, hammasini 5 qilish kerak maktab baholarini. Keyin shu SAT degan imtihon bor, shuni olish kerak, agar Amerikada o'qimoqchi bo'lsa, shu Amerika universitetlarida. Keyin portfolio degan narsa bor, ya'ni shu maktabda akademikdan tashqari qilgan ishlaringiz, hobbilaringiz, qiziqishlaringiz yoki shunaqa qilgan proyektlaringiz, o'shalarni ham yaxshi qilish kerak. Bu yerda bitirsangiz ish topish qiyin emasmi? Necha pullik ish taklif qilishadi bitirsangiz? Ha, o'zi bu universitetimizda career development degan ofis bor, ya'ni shu ishga joylab qo'yadi, shu ish, har xil ishni variantlar berib, shu ish joylashga ham yordam beradi. Keyin ishga joylashganda shu, endi kirganda shu oyliklar yiliga 100 000 dollardan, shu boshlang'ich oyliklar. И yana bitta plyus tarafi, bu yerda soliq yo'q, ya'ni daromad solig'i yo'q, shu u berilgan, sizga ajratilgan oylikni hammasini 100% o'zingiz qo'lingizga topshirishadi. Siz demak bitirganingizdan keyin bemalol 100 000 dollar topa olasiz. Xudo xohlasa, agar shu yaxshi baholar bilan o'qib, shu o'zimni liderligimni ko'rsatib, shu davom etaversam, shu bemalol. Talabalik paytida ham ishlash ruxsat bormi, necha pul topsa bo'ladi degan savol bo'ladi. Ota ona ya'ni har oy pul jo'natadimi? Siz ota onangiz pul jo'natib turadilarmi sizga yo Yo'q, aksincha men ularga pul jo'nataman, chunki bizda universitetimizda shu kampusning ichida har xil ish joylari bor. Shu studentlarga moslashgan ishlar, shu o'rtacha soatiga 10-15 dollar topishadi, haftasiga maksimum 20 soat. Bu oyida shunda 1200 dollar, a? Shunga to'g'ri keladi shu. Keyin shu grant ajratilgan deyapman, shu grantlar studentlarni hamma xarajatlarini qoplab beradi. Agar bunaqa ishlaydigan bo'lsa, bu yana ularga qo'shimcha daromadda, shunaqa bemalol uydagilarga ham pul chiqadi. Ana azizlar, nima uchun o'zimiz o'qishimiz kerak, nima uchun farzandlarni o'qitish kerak? Man ishonaman, xudo xohlasa, mana oddiy o'qituvchini, oddiy hamshirani farzandi xudo xohlasa O'zbekistonni faxri bo'ladigan katta katta loyihalarga rahbar bo'lishadi. Hali shu videolarni bir kelib eslaymiz. Baraka toping. Manga siz yaxshi motivatsiya berdingiz. Xudo xohlasa niyat qildim, o'zim farzandimni zo'r o'qitaman, jo'nataman. Sizlar ham omin deyglar, farzandinglar. Dunyoni eng zo'r universitetlarida mana shu ukamizga o'xshab o'qisin. Qaranglar, mana eng zo'r kutubxonalar, eng zo'r sharoitlar, ajoyib nuqta uz. Ham butun boshi kutubxonalar. Juda nuqta, hammasi kutubxonalar ekan, hammasi. Man juda havas qildim. Mana nima uchun o'zimiz o'qitishimiz kerak, nima uchun farzandlarni o'qitish kerak. Azizlar, bitta xulosa qilaman: to'yga kamroq pul sarflaylik, bolalarni ilmiga ko'proq sarflaylik. Butun umr, Xudo xohlasa, hali mana shu uyda kimga bitta bo'lsa ham insonga ta'sir qilsa, to'yi xarajatini минимальный nol qilinglar, bolalarni ilmiga tikinglar, hali butun umr rahmat deysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, izohlarda fikringlarni yozinglar.